mijozimiz iPhone 16 Pro Max telefonlarini berib, trading xizmatimizdan foydalanib, iPhone 17 Pro Max sim sim o'tgan 256 talik o'sha trenddagi oq ranglisidan o'zlarini xursand qilib, o'zlariga sotib oldilar. Yaxshiliklariga ishlating. 17 Max ishlatish uchun nima ish qilish kerak? 17 Max ishlatish uchun nima ish qilish kerak deyman? Bilmay ishlash kerak. Tushunmasdan ishlash kerak. Yaxshilik ishlating, hammaga nasib qilsin. Kulminatsion nuqtasi shu. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, xudo xohlasa 18 chiqsa, o'zimizga kelsangiz yaxshi narxda qilib beramiz. Yaxshilik ishlating. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, Malika bozor 12-do'kon Trio Mobile'ga kelaverasizlar. O'zingizlarning telefoninglarni olib kelsanglar, qimmat narxda hisoblaymiz va bizdan oladigan telefoninglarni garantiyasi bilan naqdga, nasiyaga, bo'yichasiga qilib beramiz. Narxlar qalay bo'ldi o'zi? Nechta do'konga kirdingiz, to'g'risini ayting. 12. Ya o'zi nechta do'konni aylandingiz? Qaysidir do'konga kirishgan, telefonlarini imekadan o'tmagan ekan deb, pastroq baholab, ozgina maxinatsiya qilishayotgan ekan, bizning do'konga kelib. Tavsiya qilasizmi? Yaxshi narx qilib berdingmi? Mashina ham shu yerda olganman. Ikkinchi marta olishingiz bizdan. Deganimda arzonroq. Okan indamas ekanlar. Yaxshilik ishlatinglar, sog' bo'ling.